Yo, mani odam bosib ketdi. Bugun 18-yanvar sanasi bilan arzonchi Rustam aka uchun video qilamiz. Kanallara Assalomu keldi. alaykum. Shunday. Arzonchi Rustamda hamisha arzon bo'ladi. Layk, подписка, поддержка ayamanglar deyman. Mashina sotadiganlar bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqursin, barter qiladiganlar ham hammaga alangali salom. Musofirdek aka ukalarimiz, opa singillarga alangali salom. Bitta bonusga zo'r mashina qo'yaman man, xudo xohlasa portlatib yuboramiz. 2020 74 ming yurgan пробег, metan gazi bilan, краска si toza. Avtomat. Avtomat. 74 ming yurgan, краска lari toza, Mana. Bonusga bo'ladi bu. Metallari bor, qo'shimcha ventilyatorlar qo'yilgan. Balonimizni ham ko'rishinglar mumkin holatida. Salon, шумка lari bor. Ko'rishinglar mumkin. Mana bagajlari. Шумка lari bor. Qancha qilib berasiz, Rustam Bo'lsa aka? bo'lsin, xalqimizga bo'lsinmi, arzonchi Shunday. Rustamda kelishsin, 10,5 ming bo'lsa sotaman mashinani. 10,5 mingga kami bor. 10,5 mingdan kami yo'q mana. Taqalgani. 10,5 bo'lsa sotildi. Bo'lishi. Ha. Bo'ladigan. 10,5 ketdi mana. 12 mana bitta qo'yib yubora qolaylik yana. 12 so'raganlarga oqidan Premeradan mana hozir kapotini ochaman. 2024 15 ming yurgan. Aha. Краска si Top toza akajonim. Metan, propan, benzin. Benzinda yurgan aka, shaharda bizada benzin. Mana. Premier Plus 6 pozitsiyasi 14 600 bo'lsa, yana ozgina kelishtirib beraman. Mana, salonlarni ham ko'rsatib o'taylik mana. Mana bagaj holatlari. Arzonchi Rustamda hamisha arzon bo'lgan 12 ta viloyat narsa savdo bank naqd bo'laveradi. Narxi kelsa 14 600 dedim. Kelishsin, yana kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Yana kami bo'ladi. 2024 mana qoramiz yana. Oq qora ko'rsatib o'tamiz, hozir kapotini ochib o'taman. Aha. Orasiga qiziquvchilar uchun 19 ming пробег bo'lgan ekan, Premier. 19 ming пробег, краска miz top toza, benzinda. Mana. Ko'rishinglar mumkin. To'rtta yaxshi archa balon qo'yilgan. Ha, salon holatlari qanishir. Ko'rishinglar mumkin. Bundan keyin bitta red line bo'ladi-da aka. Qizil полоса si bo'ladi. Mana bagaj holatlari. 2024 19 ming пробег, Premier Plus 6 pozitsiya, 12 ta viloyat narsa savdo bank naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa 14,5 qo'ydim shu mashina. 14,5 ga mana. 2021imiz Bu 21. 74 ming пробег, benzinda, полный шумка mashina. Полный шумка mashina. Ko'rishinglar mumkin. Mana bagaj holatlari полный шумка bo'lgan. 2021 краска miz top toza. 12 ta viloyat narsa savdo bank naqd bo'laveradi. Narxi kelsa 11 900 qo'ydim shu mashina. 11 900 ga. 11 900. Bitta наворот li qoramiz bor-a. Shunday. Gentra. Наворот li 2021imiz 64 ming yurdi. 64 ming пробег. To'rtta yaxshi balon. Malibu bar, Malibu rul. Ko'rishinglar mumkin. Mana bagajlari ham ideal turibdi. Shunday ideal holatda. 2021 64 ming yurdi. 12 ta viloyat narsa savdo bank naqd bo'laveradi. Narxi kelsa 12 600 qo'yamiz, yana tepasida kelishtirib beramiz. 12 600 ga aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar. Тонировка lari ham bor, to'rtta yaxshi balonlarda. 2021 ni sotdik mana 12,5 ga. Sotildi. 2020mizni endi mana bonus qilib yubordim, xudo xohlasa mana odam yo'q, yo'q deyishadi mana. Bundoq ko'rsatib qo'ying, обзор qilib. Shunday odam ko'p, bemalol kelsanglar bo'ladi. 14 600 yana kami bor bu. Oq 6 paytda Premier Plus. Haftani har kuni shu yerdasiz. Har kuni dushanbadan yakshanbagacha lokatsiyam ham turibdi. Shunday. Bemalol kelaverishadi. Arzonchi Rustam deyishsa ko'rsatib yuborishadi joyimni. To'ppa-to'g'ri. Muammo yo'q. Aloqaga chiqib Hammaga rahmat. Mashina ko'p, yana ham kelishsa ko'rib Barter olishadi. xohlashadi, mashina sotadiganlar bo'lsa kelaversin, muammo yo'q, pulini naqd berib sotib olaveramiz. Rahmat, aka. Kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Xo'p, bemalol kelishlari mumkin. Xo'p.